Hammaga assalomu alaykum. Bugun bitta joy ko'rganga o'tdik. Mirzo Ulug'bek rayoni Uchxos mahallasida. Chiqaverishdan mahalladan ko'rsataman qanaqa kirsa bo'ladi. Xullas, mana bu tupikka taqalganimiz bilan mana bitta tupigimiz keladi. Mana bu yerda joyimiz boshlanadi. Bu yerda o'zi dokumentalni 8 sotuv zaxvati bor. Zaxvati bilan xullas 15 sotuv. Tak, mana bu yerda kanal o'tgan. Kadastrdan bolalar kelishgan ekan, berishadi. Xullas mana shu joyni sotishyapti. Zaxvati mana shu kanal bilan ketgan ekanda. Mana bu taraflar mana bu yerlar zaxvat ekanda. Xullas mana bu yerda kottejni gardok qurib olsa bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, do'da narxiga 300 deyishyapti. 280 ga beraman deyaptilar, agar real xaridor chiqsa. Endi bilmadim, kimga joy ma'qul bo'lgan bo'lsa, kelasizlar. Tepasida pul bilan boshqacha dialog bo'ladi-yu, to'g'rimi? To'g'ri. Boshida narx aytiladi, oxirida pul bilan sanaladigan payt kelishiladi hamma narsa. Joy ma'qul bo'ladigan bo'lsa, yaxshi joy. Mana bu yerda yangi masjid qurilyapti. O'sha bu yoq katta yo'l. Mana bu zdaniya orqasi. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Chegarasi mana uygacha-da. Mana bu dokumentalniy yog'i zaxvatda. No, narxiga endi qaraysizlar. Joy, proyekt qiziq bo'lsa, bir nechta uy qursa bo'ladi. Nima deysizlar? Arziydimi? Arziydigan bo'lsa, qiziqadiganlar bo'lsa, telefon qilaveringlar. Gaplashamiz. Xullas, mana bu hovlidan chiqdik, mana bu yerda mana bunaqa yo'l bor ekan. Bu o'zi yo'l davlat yo'li ekan. Endi kelib razbiratsiya qilish kerak bo'ladi. Yo'l bo'lgan ekan. Mana bu yerdan xod qilsa bo'ladi deyaptilar. Mana shu yerdan katta yo'ldan. Katta yo'lgacha uncha uzoq emas-da. Katta yo'lda bizda 80 metrda. Maksimum. Hi baby, magazinni ko'ryapsizmi? O'shani ro'parasidan kiraverish. Xullas. Mana bu chap qo'lda o'sha ko'rsatgan joyim, где kirsa bo'ladi deb, mana bu texnika bilan qurilish qilib olishga yo'l bo'ladi degan joy. Mana katta yo'l. Xullas, narx to'g'ri kelgan bo'lsa, telefon qilaverib, orqada chiqaverasizlar.